Sayyor akademiya o'quv dasturi doirasida Andijon viloyatining barcha shahar va tumanlarida faoliyat olib borayotgan ichki ishlar organlari profilaktika inspektorlarining huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish faoliyatiga doir bilim ko'nikmalarini oshirish bo'yicha o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. İçki işler xodimlarının cismanan baquvat bolışı barabarıda manan yetük ve ruhan barkemal bolışının ahamiyeti etdi. Binobarın Respublika miqyosida bu borada qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Sayyor akademiya o'quv dasturi doirasida Andijon viloyatiga tashrif buyurgan İçki işler vazirligi akademiyasining professor o'qituvchilardan iborat ishchi guruh xodimlar uchun o'quv mashg'ulotlari tashkil etishdi. Jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklar profilaktikasini tashkil etishda osoyishtalik posbonlarini bilim va ko'nikmalarini oshirish borasidagi mazkur o'quvda hudud kriminal vaziyatidan kelib chiqib, ish ko'rish, fuqarolar bilan targ'ibot tadbirlarini muntazam tashkil qilish, tungi xizmatda nazoratni kuchaytirish borasida zarur tavsiyalar berildi. Hozir amaliyotda profilaktik inspektorlarni umuman mahallada eng quyi tizimi bo'lib, bu davlatimiz tomonidan e'tibor qaratilayotgani bejiz emas, chunki ularning huquqi ongi, ya'ni huquqi baho berishi va ularni o'z vaqtida teran fikrlab, huquqi ongini oshirib bo'lsa, albatta kelgusida hech qanday jinoyat bo'lmasligi kafolatini ko'rsak bo'ladi. Bo'lib o'tgan yig'ilish hududda jinoyatchilikka qarshi kurashda yo'l harakat xavfsizligi qoidalariga rioya etish chora-tadbirlarini isloq qilish, harakatni kuzatuvchi kameralar nazoratini kuchaytirish, yo'l chiroqlari va maxsus belgilarini takomillashtirish bo'yicha muhim tavsiyalar berilib, firibgarlik, o'zgalar mulkini talon-taroj qilish, o'g'irlik va og'ir hamda o'ta og'ir turdagi jinoyatlarni sodir etilishiga zamin yaratayotgan omillarni o'z vaqtida aniqlab, bartaraf etish yuzasidan aniq chora-tadbirlarni belgilash borasida kelishib olindi. Bugungi viloyatimizda tashkil etilgan o'quv mashg'ulotlariga Ichki ishlar vazirligi akademiyasining professor o'qituvchilari, viloyatimizning adliya, sud, prokuratura organ vakillari jalb etilgan bo'lib, profilaktika inspektorlarini jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquqbuzarliklarning barvaqt profilaktikasini ta'minlashda amalga oshirayotgan ishlarni sifat jihatidan yuqori bosqichga ko'tarish, jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquqbuzarliklar profilaktikasini ta'minlash borasida oldimizga qo'yilgan vazifalarni to'liq va sifatli ijrosini ta'minlashda o'zining ijobiy samarasini beradi deb o'ylayman. Keng jamoatchilik vakillari bilan hamkorlikni kuchaytirish, jinoyatchilikni jilovlash va uni issiq izida fosh etish, fuqarolar bilan targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish borasidagi ishlarni yanada samarali tashkil etish lozimligi tushuntirilib, bu boradagi xalqaro tajribalardan misollar keltirildi.